Warren Buffettning boylik va muvaffaqiyatga eltuvchi maslahati. Bir kuni kitob o'qish uchun sokin joyga yo'l oldim va yo'l chekkasida 3 yigitni futbol haqida suhbat qurayotganini guvohi bo'ldim. Ularning yonidan o'tib ketdim va 1,5 soatcha kitob o'qidim. Kitobni zavq bilan o'qidim, chunki men oldin bilmagan narsalarimni o'rgandim. Ortga qaytayotib, yana o'sha yigitlarni o'sha yerda uchratdim. Ular hali ham futbol va siyosat haqida suhbatlashayotgan ekan. Shunda xayolimga ba'zi insonlar shu vaqt ichida o'z ustida ishlash va ola qadam tashlash uchun harakat qilishadi. Ba'zilar esa xuddi shu vaqt ichida boshqa bekorchi narsalarga vaqtini sarflaydi degan fikr keldi. Bu videoda dunyoning eng boy insonlaridan biri Warren Buffettning juda ham ko'p insonlarni boy, omadli qilgan va sizni ham boy, omadli qilishi mumkin bo'lgan eng qimmatli maslahatlardan birini keltirib o'tamiz. Aytgancha, hayotingizni butunlay o'zgartirib yuborishi mumkin bo'lgan qiziqarli videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga darhol a'zo bo'ling va qo'ng'iroqcha tugmasini bosing. Qani boshladik unda. Warren Buffett hazilkash, xushmuomala, yoshi ulug' inson. U yillar davomida insonlarga juda ham ko'plab qimmatli maslahatlar bergan. Odamlarning va mening fikrimcha Buffettning har doim beradigan asosiy qimmatli va eng foydali maslahati bu: o'z vaqtingizni nazorat qilishda davom eting. Ammo yo'q demaguningizgacha uni nazorat qila olmaysiz. Afsuski bu haqiqat. Ko'pchiligimiz o'z hayotimizga egamiz, ammo bizda uni boshqarish imkoni yo'q. Boshqa odamlar hayotimizga o'zlarining kun tartibi, vaqti bilan kirib keladi va ular bizni xususiy vaqtimizni o'z maqsadlari yo'lida sotib olishadi va bizni vaqtimizga ega bo'lishadi. Ba'zi paytlarda esa o'zimizga yo'q deya olmasligimiz bizni o'tirishga va quvonch bilan bekorchi narsalarga vaqt sarflashga majbur qiladi. Vaqt va hayot. Men o'zimni hayotda juda ham baxtli deb hisoblayman. Buning sababi vaqt va hayot bir-biri bilan uzluksiz munosabatda ekanligini yosh paytimdayoq anglab yetdim. 12 yoshimda televizor ko'rishni juda ham yaxshi ko'rganman. Ammo 14 yoshimda televizor va shunga o'xshagan narsalarni yomon ko'rishga majburlaydigan bir kitob o'qidim va televizor ko'rishni to'xtatdim. O'z vaqtimni qo'ldan kelgancha bekorchi va boshqa insonlarning hayoti bilan bog'liq bo'lgan narsalarga sarflamaslikka va ko'p narsalarga imkon qadar yo'q deyishga harakat qila boshladim. Mana nimada gap. Vaqt bu hayot, hayot esa bu vaqt. Ular ikkalasi ham ajralmasdir. Bruce Lee shunday degan: agar siz hayotni sevsangiz, unda vaqtni boy bermang. Chunki hayot vaqtdan tashkil topadi. 10,000 soat qoidasi. Malcolm Gladwell Outliers deb nomlangan kitob yozgan. Va bu kitobda Gladwell muvaffaqiyatli insonlar va ularga muvaffaqiyatga erishish uchun qancha vaqt ketganligi haqida o'z izlanishlarini keltirib o'tgan. Uning fikricha, har bir sohada buyuk natijaga erishish uchun o'rtacha 10,000 soat yetarli. Ba'zi insonlar Gladwellning fikri noto'g'ri deb hisoblashadi. Chunki u 10,000 soat bo'lishi shart emas. U 7,000 yoki hatto 5,000 soat bo'lishi mumkin. Barchamiz bilamizki, muvaffaqiyatga erishish juda ham ko'plab vaqt talab etadi. Muammo shundaki, agar siz o'z vaqtingizni keraksiz narsalarga sarflasangiz, unda sizda o'z orzularingizga sarflashga 10,000 soat vaqt bo'lmaydi. Robert Greene Mastery deb nomlangan kitob yozgan. Bu kitobda janob Robert tarixdagi buyuk insonlar va ular qanday qilib buyuklikka erishganligi haqida aytib bergan. Bu odamlarning birortasi ham befarqlik tufayli katta muvaffaqiyatga erishmagan. Aksincha, ular bu hayotda ko'p keraksiz va bekorchi narsalarga yo'q deya olishgan va deyarli bor kuch-g'ayratini butun hayoti davomida o'z xohish istaklari yo'lida sarflashgan. Sizning vaqtingiz bu sizning hayotingizdir. Siz vaqtingizni hayotingizdagi erishmoqchi bo'lgan narsalarga almashishni ustasi farang bo'lishingiz kerak. Siz qanday yo'q deyishni bilishingiz kerak. Televizor tomoshalariga yo'q, keraksiz bahs va tortishuvlarga yo'q, ijtimoiy tarmoqlarga ko'p vaqt ajratishga yo'q, mayda-chuyda suhbatlar va g'iybatlarga yo'q. Yo'q, yo'q va yana yo'q. Zavqni qidirish. Yillar davomida odamlar shunday deganini eshitganman. Faqat ishlash va o'ynamaslik Jekni zerikarli bolaga aylantiradi. Endi esa Jek o'ynashni xohlaydi. Hozirgi kunda amerikaliklar kuniga o'rtacha 11 soat vaqtini turli xil medialarga sarflaydi. Mashhur yozuvchi Brian Tracy ma'lumotlarga qaraganda, sotuvchilar o'rtacha kuniga 90 daqiqa samarali ish faoliyati bilan shug'ullanadi. Endi o'ylab ko'ring.
Doimiy ishlash va o'ynamaslik Jekni g'amgin bolaga aylantiradi. Endi esa biz kuni bo'yi 11 soatlab vaqtimizni o'yin bilan o'tkazamiz va faqatgina 3 soatini kerakli narsalarga ajratamiz. Buning sababi esa biz o'z hayotimizda zavqni qidiramiz. Va nima uchun Jek ijtimoiy tarmoqlarda 11 soatlab vaqt sarflashining sababi shundaki, Jek o'zi xohlamagan ishda ishlaydi. Agar siz o'sha Jeklarga o'xshab kuningizni bekorchi narsalarga sarflashni xohlamasangiz, unda siz o'zingiz uchun qiziqarli bo'lgan ishlarni bajarishga harakat qiling. O'z kasblarini sevadigan insonlar 11 soatlab vaqtlarini ijtimoiy tarmoqlarda sarflashmaydi. Chunki ularning sevimli va zavqli ishlari bor. Shuning uchun ular qo'shimcha zavqga muhtoj emas. Michael Jackson hikoyasi. Michael Jacksonni barchamiz taniymiz. U pop qiroli. Ammo Michael Jackson har kuni 8 soatlab o'z ustida ishlaganini bilasizmi? Mana qayerdan u ajoyib raqs, shirin so'zlar va afsonaviy musiqalarni yaratgan. Bu shunchaki talant emas, talant yetarli ham emas edi. Bu doimiy ravishda qat'iyatli og'ir mehnat natijasi edi. Bunga erishish uchun juda ham ko'plab mehnat va vaqt talab etilardi. Endi esa siz hozir atrofingizga nazar tashlang va ajoyib bo'lgan ixtirolarga qarang. Bugun biz zavqlanadigan ajoyib ixtirolar, buyuk mahsulotlar, afsonaviy musiqalar, hayotingizni o'zgartirib yuboradigan kitoblar va innovatsion bizneslar. Ularning barchasi uzoq muddatli sinov va xatolarning mevasidir. Agar siz buyuklikka erishishni xohlasangiz, unda e'tiboringizni sizga muhim bo'lgan ishlarga jamlashingiz va deyarli barcha boshqa narsalarga yo'q deyishni bilishingiz kerak. Hayotning 3 ne'mati. Bu hayotda ko'pchiligimiz omadlimiz, lekin hammamiz ham emas. Hayotning 3 ne'mati bor. Agar siz ulardan birortasiga ega bo'lsangiz, unda siz kambag'al emassiz. O'sha 3 ta ne'matlar bu pul, talant va vaqt. Agar sizda pul bo'lsa-yu va uni aql bilan sarmoya qilsangiz, boy bo'lasiz. Agar sizni talantingiz bo'lsa va siz undan aql bilan foydalansangiz, boylik va muvaffaqiyatga erishasiz. Hozirgi kunda yoshlar menda pul yo'q deganni ko'p eshitaman. Ha, bu to'g'ri bo'lishi mumkin. Ba'zi boshqa insonlar men talantim ham yo'q deyishi mumkin. Bunga ham mayli. Ammo sizda vaqt bormi? Albatta bor. Vaqt pul va talant kabi qimmatli qiymatga ega. Chunki siz uni investitsiya qilishingiz mumkin. Yangi foydali qobiliyatlarni egallashingiz mumkin. O'z qobiliyatlaringiz ustida ishlashingiz mumkin. Orzularingiz sari intilishingiz mumkin. Siz yana va yana xatoga yo'l qo'yishingiz va yana harakat qilib ko'rishingiz mumkin. Siz vaqtingizni hayotingizda xohlagan narsaga almashtirishingiz mumkin. Ammo siz birinchi bo'lib vaqtingizni behuda sarflashga yo'q deyishni o'rganishingiz kerak. Erta tonglardan oqilona foydalaning. Ko'p odamlar vaqtini behuda sarflaydi va bu xuddi behuda bo'lmagandek tuyuladi. Alam qiladigan shundaki, biz tongimizni ham behuda sarflaymiz. Sizga ma'lumki, kundagi soatlar bir xil emas. Ertalabki 6:00, kechki paytki 6:00 dan farq qiladi. Tongda 2 soatda erishiladigan narsaga kechqurun 5 soat vaqt talab etadi. Chunki ertalab turganingizda sizning miyangiz va tanangiz eng yaxshi faoliyatda bo'ladi. Shunda ham vaqtingizni behuda sarflashni xohlasangiz, unda marhamat qilib kechqurun sarflay olasizmi? Agar kino tomosha qilgingiz kelsa, marhamat qilib kechqurun tomosha qila olasizmi? Agar 5 soatlab ijtimoiy tarmoqlarda vaqtingizni sarflashni xohlasangiz, marhamat qilib kechqurun sarflay olasizmi? Agar siz tongingiz haqida qayg'ursangiz va undan unumli foydalansangiz, sizning hayotingiz yanada yaxshiroq bo'ladi. Bu degani butun oqshomni behuda o'tkazish kerak degani emas. Mani fikrimcha, agar siz baribir vaqtingizni ko'ngil ochishga sarflamoqchi bo'lsangiz, unda bu umuman tong va kunduzi bo'lishi kerak emas. Xulosa qilib aytganda, vaqt oliy hakamligini unutmang. Hech birimizda 70 yil vaqt yo'q. Bizdagi vaqt juda qisqa va qaytarib bo'lmas. Bir kunda ko'p minutlarimiz yo'q va sarflangan har bir sekund ortga hech qachon qaytmaydi. Agar biz haqiqatdan ham hayotimiz haqida qayg'ursak, unda biz har bir sekund va minutlar haqida qayg'uramiz. O'z vaqtingizni nazorat qilishda davom eting, ammo yo'q demaguningizgacha uni nazorat qila olmaysiz. Mayda narsalarga yo'q. Ijtimoiy tarmoqlarda ko'p vaqt sarflashga yo'q. G'iybatlarga yo'q. Samarasiz suhbatlarga yo'q. Televizor tomoshalariga yo'q. E'tiboringizni faqat orzularingizga qarating va siz muvaffaqiyatga erishasiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizlarga omad va muvaffaqiyat tilab qolamiz.